Assalomu alaykum. Shu kunning muhim voqea va hodisalarining qisqacha tafsiloti bilan efirda TTV yangiliklari informatsion dasturi studiyada Mahliyo Sabirova. G'alla yetishtirish texnologiyasi har bir mintaqada o'ziga xos bo'lib, e'tibor o'sha tuproq iqlim sharoitida yuqori va sifatli don yetishtirishga qaratilishi kerak. Ana shuni inobatga olgan holda soha vakillari joylarda dehqonlar va fermer xo'jaligi rahbarlari ishtirokida agrotexnik tadbirlar tashkil qilishmoqda. Qishloq xo'jaligi sohasida o'tkaziladigan ko'rgazmali seminarlarning ahamiyati yuqori darajada, shu sababli ma'lum bir fermer xo'jaliklarida agrotexnik tadbirlar o'tkazilib kelinmoqda. Ana shu kabi tadbir Qo'shnazar paxtakor fermer xo'jaligida Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi raisi, Qoraqalpog'iston Respublikasi Bosh prokurori, Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisi o'rinbosari hamda shu soha mutasaddilari, qolaversa tuman 4 ta sektor rahbarlari, fermerlar ishtirokida o'tkazildi. Jarayonda g'alla hosilini nesnobud qilmasdan yig'im ishlarini olib borish va shu asnosidagi masalalar yuzasidan topshiriqlar berildi. Rizq ro'zimiz bo'lgan g'allani to'laligicha yig'ib olishdagi yana bir muhim jihat bu yong'in xavfsizligidir. 2019-yil g'alla o'rim mavsumida tumanimizda 12 otryad tashkil etilgan. 12 otryadning kombayni, operatorlar va yuk tashuvchi haydovchilar bilan suhbat va amaliy mashg'ulotlar o'tkazildi. Bizning asosiy maqsadimiz har bir bitta g'alla maydonida yong'in xavfsizlik qonun-qoidalariga rioya qilishimiz zarur. Hamda har bir otryad, kombayn, yong'in xavfsizligi xodimlari bekitilgan. Bug'doyni har bir donni nes-nabud qilmasdan yig'ib olish zarur. Buning uchun avvalo yong'in xavfsizligi e'tibor qaratishimiz zarur. Kunning ikkinchi yarmida yuqoridagi topshiriqlarga amal qilgan holda birinchi sektor hududidagi Lochin chorva kompleksida yig'im ishlari boshlab yuborildi. Tuman hokimi Yangiboy Bobojonov mazkur dala maydoniga tashrif buyurib, yaxshi niyatlar ila jarayonni boshlab berdi. 7 gektar g'alla maydoniga ega bo'lgan bu hududda o'ylaymizki, reja to'laqonli bajariladi. Giyohvandlik bugungi kunda butun dunyo jamoatchiligini tashvishga solayotgan dolzarb muammolardan biridir. Shu bois mamlakatimizda unga qarshi kurashish, aholi, ayniqsa yoshlarni ushbu balodan asrash borasida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, ta'lim dargohlarida o'quvchilar uchun soha vakillari tomonidan targ'ibot tushuntirish ishlari amalga oshirilmoqda. Barchamizga ma'lum, 26 iyun Butunjahon giyohvandlikka qarshi kurashish kuni va bu borada mutasaddilarning targ'ibot tashviqot ishlari boshlab yuborildi. Ilk manzil 4 yo'l tibbiyot kolleji bo'ldi. Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi tuman bo'limi hamda 4 yo'l tibbiyot birlashmasining hamkorligida uchrashuv mobaynida narkolog shifokor so'zga chiqib, giyohvand moddalar va u bilan bog'liq bo'lgan holatlar bilan yaqindan tanishtirdi. Tadbirni o'tkazishda ma'ruzalar o'qishni 4 yo'l tuman tibbiyot kolleji talabalari orasida o'sha narkomaniyaga qarshi kurashish bo'yicha narkomaniya kasalligining oqibatlari to'g'risida davra suhbatlari va ma'ruzalar o'tkazilib, ular bilan suhbatlar o'tkazildi. Hozirgi kunda narkomaniya kasalligining tarqalishini oldini olish uchun har bir talabani shu kurashga chorlash uchun tushunchalar berildi. Maqsadimiz o'sha asr va bosini yo'q qilish, yoshlarni, umuman fuqarolarni bu ofatdan saqlash, yomon oqibatlari haqida keng tarzda tushuntirish, oxiri voyligini anglatishdan iborat. Ma'lumki, tumanda 60 dan ortiq umumiy o'rta ta'lim maktablari mavjud. Kuni kecha ushbu ta'lim muassasalarida faoliyat yuritayotgan psixologlar uchun tuman xalq ta'limi bo'limi tomonidan seminar trening tashkil qilindi. To'rtko'l o'rmon xo'jaligida bo'lib o'tgan seminarda muxbirimiz Nilufar Atabayeva ham ishtirok qildi. Bugun umumta'lim maktablarining amaliyotchi psixologlari kayfiyati a'lo darajada, sababi mana bunday ochiq tabiat qo'ynida seminar trening o'tkazilmoqda. Mazkur seminar treningni o'tkazish joyida ma'qul ko'ringan hudud bu ekoturizm markaziga aylangan Chibukli hududi 5-chi aylanmasi 22-chi kvartalda topildi. To'rtko'l tumani xalq ta'limi bo'limi hamda o'rmon xo'jaligi tuman bo'limining oqilona sa'y-harakati o'laroq yurak yashash zavqi bilan band. Hayot go'zal, men hayotdan zavqlanaman. Bugun eng baxtli kun mavzulari asosida o'tkazilgan mashg'ulot jarayoni istakolardagi vaziyatlarga, turli xildagi psixologik o'yinlarga boy bo'ldi. Bu esa amaliyotchi psixologlarni bilim salohiyatini yanada oshirdi. Maqsadimiz odamlarni jalb qilish bu yerga. Bu eko obyektlarimizni ko'rsatish, maskanlarimizni ko'rsatish bu maqsadimiz.
Yoqimli shabada, go'zal manzara, ammo sohildagi bu tadbir barchaning kayfiyatini ko'taribgina qolmay, hayotga bo'lgan zavq hamda yashashga bo'lgan ishtiyoqni yanada oshirdi. Bunday ekomarkazlardan esa tumanda ko'plab topiladi. Hozir biz hammamiz bir-birimizda seminar trening shunday ajoyib holatda biz bir-birimizni bilmagan hali izlamagan, biz tushunmagan narsalarni shu o'zlarimizni tajriba almashgan holatda o'tirib turibmiz. Birinchi marta shu ochiq havoda daryo bo'yinida shu seminar trening o'tkazmoqdamiz. Juda ham ajoyib o'tib turibdi. Yanada ko'proq shuni seminar trening bo'lishini istab qolamiz. Hamkasblar davrasida bo'lib o'tgan seminar trening yangi o'quv yiliga poydevor yasadi. O'quv yili mobaynida quvonchli kunlarni eslashga, qayg'uli kunlarni unutishga imkon yaratdi. Yoz fasli bolajonlarning eng sevimli faslidir. O'tgan oy o'quv yili mavsumi tugab, yozgi ta'tilga chiqqan o'quvchilarning ko'pchiligi mamlakatimiz bo'ylab oromgohlarda hordiq chiqarishni boshlashdi. Bu haqda muxbirimiz batafsil so'z yuritadi. O'qish mavsumi tugab, mana bolajonlarning eng sevimli davri yozgi ta'til ham boshlanib ketdi va bunda bolajonlarning bo'sh vaqtini samarali tashkil etish maqsadida oromgohlarga kelgan bolalarning soni juda ham ko'p. Ana shunday bolajonlarga liq to'la bo'lgan To'rtko'l tumanidagi Lochin bolalar oromgohidir. Va ayni damda mazkur oromgohning ochilish marosimi o'tkazilish arafasida bu yerda nafaqat To'rtko'llik, balki butun bir Qoraqalpog'iston Respublikasidan kelgan bolalar maroqli hordiq chiqarishadi. Lochin bolalar oromgohining ilk mavsumi ochilish marosimiga Qoraqalpog'iston Respublikasi fan, ta'lim, madaniyat xodimlari, kasaba uyushmalari federatsiyasi raisi hamda tumanning davlat idoralari va jamoatchilik tashkilotlari rahbarlari ham tashrif buyurib, ushbu bolajonlarning dam olish kunlariga omadlar tilab, o'z sovg'alarini tuhfa etishdi. Dasturning ikkinchi qismi musiqiy jarayon bilan boshlandi. Baxtli bolalik shiori ostida bo'lib o'tgan konsertda oromgohning o'g'il-qizlari, 3-son bolalar musiqa va san'at maktabining yosh iste'dodlari hamda Sho'roxon ovul fuqarolari yig'inining 20-son g'uncha nomidagi maktabgacha ta'lim muassasasi tarbiyalanuvchilari ishtirok etdi. Ta'til davrida ham yoshlarning bo'sh vaqtini maqsadli o'tkazish borasida amalga oshirilayotgan ishlar, rejalashtirilgan sport musobaqalari hamda bayram dasturlarida ham faol bo'lishlariga chorlab qolamiz. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning topshirig'iga asosan yoshlar bilan ishlashni tashkil etishda madaniyat, san'at, sport, axborot texnologiyalari, yoshlar o'rtasida kitob mutolaasiga bo'lgan qiziqishni oshirish bo'yicha 5 ta muhim tashabbusni amalga oshirish maqsadida joylarda bir qator tadbirlar va targ'ibot ishlari amalga oshirilib kelinmoqda. Galdagi lavhamiz shu haqida. Ma'lumki, har haftaning shanba kuni davlatimiz rahbari tomonidan ta'sis etilgan muhim 5 ta tashabbusga bag'ishlangan noan'anaviy tadbirlar o'tkazilib kelinmoqda. Navbatdagi ilg'orlar maktabi 5-sonli umumiy o'rta ta'lim maskani bo'ldi. O'quvchi yoshlarimizni bundan keyingi ta'tildagi bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish maqsadida shunday ko'rgazmalarimiz o'tkazib turibmiz. 5-son maktabda asosan mohir qo'llar to'garagi hamda yosh musavvirlar to'garagi faoliyat ko'rsatyapti. O'quvchilarni bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish, ularni kelgusidagi kasb faoliyatini rivojlantirishga qaratilgan va shu maqsadda har bir o'quvchi yoshlarni shu to'garaklarga jalb qilish asosiy maqsad qilingan. Mohir qo'llar tomonidan yaratilgan ijodiy ishlar, san'at asarlari namoyishi o'tkazildi. Bir-birini takrorlamas bejirim buyumlar kuzatuvchilar e'tiborini tortdi. Tashabbusdan o'rin egallagan yoshlarning ma'naviyatini yuksaltirish, ular o'rtasida kitobxonlikni keng targ'ib qilish maqsadida tumandagi kutubxonalar bilan hamkorlikda ham turli ishlar amalga oshirilmoqda, jumladan bugungi tadbirda ham. Dasturning badiiy qismi iste'dodli yoshlarning san'at darajasidagi mahoratlarini namoyon qilish bilan boshlandi. Ona diyor madhi, turli xalq ashulalariga mos raqslar, sport o'yinlari shular jumlasidandir. Bu tashkiliy ishlardan nafaqat dam olish kunlarini maroqli o'tkazayotgan bolajonlar, balki ota-onalar ham mamnun. Tadbirlar o'tkazilyotir. Farzandlarimizni bo'sh vaqti yo'q. Mana bugun ham farzandimni chiqishidan juda baxtliman, xursandman. Shunday tadbirlar tez-tez bo'lishini istaymiz.
Aytish joizki, muhim 5ta tashabbus yoshlarning yanada serg'ayratlikka chorladi. Bilimini, ma'naviyatini yanada saykallashdagi muhim ahamiyatga ega ekanligini anglatdi va bu ayni muddaodir. Hayotda uchrashadigan arzimagan kelishmovchiliklar oila ajrashishiga sabab bo'la olmaydi. Inson ikkizi kelganda ko'zi munchoq kabi farzandlari uchun har qanday vaziyatda ham birga yashashiga majbur. Vaqt o'tib buni tushunib yetgan Elvira Yegzekovaning turmush o'rtog'i bilan yarashishiga aynan majburiy ijro byurosi Nukus tuman bo'lim xodimlari sababchi bo'ldi. Har ilimdan so'rab borgan sayin aytatgan edi, majburiy ijro byurosi qo'shilimda ikki farzandingiz bor, o'zi qiz bola deb ақылдандырып, неғылып, осы жарасырыл әрекет жасады. Әзір енді екі қызыменен, күйіменен жарасып, бір жақсы семья болып кетеміз деген үміттемін. Ойлаларны яраштырыш ойлығы деп илон қылынгелігі мұнасыпаты білен, шу ойның өзі де Нүкіс тұманыда бюро томандан 6-та ойлы яраштырышыға ершілді. Қарақалпақстан Республикасы бойынша бұл көрсеткіш 98-теге жетті. Мәжбүри орлау бюросы Нүкіс район бөлімінде 235 дана орлау құжаттары бар болып, бұлардан 175-і орлау құжаты қарыздарлардың іс ақысына қаратылған. Ал қалған орлау құжаттары болса жұмыссыздық есебінен өндіріп беріліп тұрды. Бөлім тарапынан Нүкіс районы банкілікке көмектесу орайыменен біргелікте бірқатар жұмыстар алып барылмақта. Яғни алимент төлеуші қарыздар бұқараларды жұмысқа кіргізіп, олардың алиментлерін төлеп беру бойынша істер әмелге асырылып жатырды. Бөлімінің тарапынан алимент өндіруден тысқары Нүкіс районы қайыл қызылар комитеті, шаңырақ орайы, Нүкіс районы ауыл бұқаралар жиыны менен біргелікте бірқатар жұмыслар әмелге асырылды. Яғни алимент төлеуші қарыздар бұқараларды әмде өндірушілерді жарастыру жұмыслары алып барылмақта. Фарзанд ойла гүлтожи дейділер. Olimlarning fikrlariga ko'ra, bolaning 5 yoshgacha qanday muhitda tarbiyalangani, nimadan quvongani yu, nimadan ta'sirlangani kelgusi taqdirda muhim ahamiyatga ega. Hurmatli yurtdoshlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Kelgusi dasturlarimizda ko'rishguncha salomat bo'ling.